Yo, siz остановка ligini oldin siz menga доказать qiling buni. 5:12 yo'l belgi qani bu yerda? Mana turibdi, ko'rmaysiz. Qani? Yuring, ko'ramiz birga. Mana bundoq qarang, sariqda A 44 yozib qo'ydi to'g'ri. A yo'q, u belgi emasda u. U avtobuslar nechidan nechida kelib ketishini yozib qo'ygan ediki. Ha, ana остановка. Ha, yo'q, tushunmaysiz. 5:12 yo'l belgi bor. Xizmat guvohnoma ko'rsating. Hamma mamda qo'yib. Bormi? Siz kimsiz? Haydovchimi? Xizmat guvohnomamizni mana ko'rsatamiz sizga. Hujjatingiz bormi? Ha, siz oldin xizmat guvohnoma ko'rsating. Serjant Aziz Abdulaziz. Serjant Aziz Abdulaziz Abduganiyevich. Amal qilish muddati nechi edi? 2029mi? Xo'p, sizniki ham. Hujjatingiz bormi sizniki? Xizmat guvohnomani ko'rib olsam bo'ladi sizlar bilan Mana ko'rsiz. Tanishib. Sizniki. Siz gaplashasizmi men bilan? Bo'ldi. Banda Keling. ko'rdingiz hujjat. Siz hozir sabab nima? Остановка запрещен turgan ekansiz. Остановка запрещен deb o'ylaysiz siz buni? Deb o'ylamaymiz, deymiz. Yo'q, unaqa emas o'zi aslida. Nima? Bu unaqa emas. Qanaqa? Остановка emas bu. Nimaga tushunmayapsiz? Hujjatlaringizni oling. Bo'ldi, men olaman hujjatlarimni. Hali sizni yo'q, yozib. Yo'q, yo'q, siz уже Nimaligini. Keling. Bu odam ham bilan. Siz protokol qildingiz degani bu jarima to'laydi degani emasda. Biz protokol qildik degani bu jarima qildik degani. Shu Yo'q. Anaqasi bilan rasmi bilan boradi shu odam. Yo'q. Tushundingizmi? Unaqa deyilgani emas. Shunaqa deyilgan. Yo'q, unaqa deyilmaydi. Ha, sizga aytdik. Siz bilan kitob o'qing. gaplashdik. Siz bilan Ha, gaplashdik. siz kitob o'qing. Kitob Qo'lingizda kitob turibdi.